Assalomu alaykum, dog'i bir joli. Кандайсыз, ака, жакшысызбы? Ден соолук жакшыбы? Көмүр сизденби? Ооба. Каяктык эке көмүр? Чоңолойдуку. Чоңойдуку. Канчадан да атасыз? 7,5 деп атабыз, кам бар. 7,5 сомдон, а? Кам бар. Көп алганга же бир эки калыппы? Жок, көп алганга 7ден беребиз. 7ден Неме беребиз. Ошко барбы? Я бул Дос KG каналы эке. Дос KG тартма. Быйыл баары жок кымбат болуп атат. Сондай болуп атат да, солярка былтыр өзү немеде? Солярка 30 сом эди. Быйыл 50, 53 сом, 52 сом болот. Ошол себептен биз эми тирилик. Тирилик. Аны сатып атабыз. Күйүшү жакшыбы? Жакшы, Аллага шүгүр, күйөт, закон. Номериңизди калтырып кетесизби анда? Номерим калтырып кеттим. 550 менен 550 менен 11 11 56 06. 56 06. Үйгө доставка кылып, эгер клиенттер болсо, шарт жеткизип берем. Мына уктуңуздар, Кудай кааласа, кылып берем дейт. Иншалла. Эгер начар көмүрөөк, пулу арзан десе, онда ham жеткизип беребиз. Эми али ишеничтүү көмүр деген болсо, ошол Чоңолойдуку, ошо 7ден жылап. Жакшы экен. Болуптур, ака, базарыңыз берсин анда. Сизге ушул номерге чалыңыздар, туугандар. Бүгүн 3 октябрь 2021 жыл. Канчадан деп атасыз, ака, көмүрдү? Берип кетти го, алам пулун. Азыр жок кылайын, үйдөн ачып кетем. Эже, канчадан деп атат көмүрдү? 7ден берем. Каяктыкы экен бу? Айдасын, кереги жок, өзгө. Мен номер албай эле, мен кеч албай үйдө кетип. Азыр мындан кийин баягы алып баягы. Анан үйгө сатып, үйгө берип, алба деген деген бар, ишим бар. Көмүр канчадан деп атасыз? Муну 7,5 сомдон. Каяктыкы экен? Чоңолойдуку, 7,5 сомдон экен. Эми электен өткөрүп, күкүмү жок кылып апарып берем. Күкүмү жок кылып апарып берем дейт. Бир эже менен договор кылды. Көмүр сезон башталыптыр. Сиз алат. Онда да сиз таанышпак жибат болот. Сизди алдайм мен. Ээси жок окшойт. Ээси жок экен, бирок дагы сурайын деп билейин дедим да. Ушул көмүр бааларын билдим, билип бердим сиздерге. Көмүр алыңыздар, суук түшүп калды эртерээк. Андыктан биздин каналды катталыңыздар, башка достор менен бөлүшүп коюңуздар, туугандар. Бир портал канча сом болот примерно? 6200 болот. 6200 сом болот. 6150 сом болот. 6100. Карабым жок дегенде.